Hozir ateistlar, dahriylar, bu dindorlaring insoniyatga nima foyda keltiribdi? Amerikani qara, Marsga uchyapti. Rossiyani qara, Oyga uchyapti deydi. Xitoyni qara mana, Marsni egallayapti deydi. İnsaniyet bu Müslümanların nima qildi? Dindorların insaniyet bunu osmonda uchib yurgan paytda deydi. Agar shu dindorlar bo'lmaganda inson nasli inqirozga uchib ketgan bo'lar ekan. Mana sen hozir shu dindorlarning naslidan omon qolib o'tiribsan. Demek ibadulloh bilan ibadullohlik bizni hosil qilish bilan mana shu xislatni, Allohning bandalik degan narsasini ado qilish bilan inson tarixda qoladi. Oyga chiqish shart emas ekan tarixda qolish uchun Neil Armstrongga o'xshagan. Yoki Yer orbitasiga chiqish shart emas ekan Yuri Gagaringa o'xshab tarixda qolishlik uchun. Odam Allohga bandalikni qilib tarixda qolar ekan mana. Hozir ham shunday bo'lyapti. Kimdir hozir tarixga yozilyapti, ertaga kelajak avlodlarda rohimahulloh deb eslanish uchun. Hozir shu kunlarda yozilmayapti kimlar masalan. Va aksi ham xuddi shunday. Kimlardir la'nahulloh deb yozilish uchun tarixga yozilmayapti bugun. Eslanish uchun. La'nahulloh deb eslanish uchun Allohning la'nati bugur bu tog'utga, bu zolimga, bu posiqqa deb eslanish uchun tarixga yozilmayapti kimlardir. Nuh alayhissalomni bor yo'q 3 ta farzandidangina keyin insoniyat tarqagan. Qolgan mu'minlardan nasl qolmagan, ulardan nasl qolgan bo'lgan taqdirda ham inqirozga uchrab ketgan. Nuh alayhissalomning 3 ta o'g'li, birinchisi Somdan arablar tarqagan. Arablar va ularga qo'shimcha mana shu mintaqadagi farzandlar, zurriyot ya'ni. Xomdan Afrika millatlari tarqagan, qoralar. Xom degan o'g'illaridan. Yofas degan o'g'illaridan turk millatlari, bizni millatlar. Va Yajuj Majujlar, chunki biz millatlar bilan Yajuj Majujlar aslida amakivachchalar deyiladi. Xitoy, Koreys, Yapon Mo'g'ul va turk millatlari hammasi bular aslida amakivachchalar. Ana shular hammasi Yofas degan Nuh alayhissalomning o'g'lidan tarqagan. Demak, biz hozir Nuh alayhissalom zurriyotidamiz. Hammamiz. Hozir mu'minmi ham, kofir ham hammasi. Yer yuzida mavjud bo'lgan har qanday inson Nuh alayhissalom zurriyotidan. Qolgan Nuh alayhissalom bilan kemaga chiqqanlar o'zidan nasl qoldirmagan, qoldirgani ham inqirozga uchrab ketgan. Ammo kemadan qolib ketganlar bo'lsa, ular aniqki halok bo'lib cho'kib o'lgandi ular. Ulardan hech qanaqa nasl qolmagan. Demak, u kishi bashariyat otasi deyiladi. Odam alayhissalomdan keyingi ikkinchi bashariyat otasi Nuh alayhissalom. Mana oyatda Alloh aytayapti, uning zurriyotini biz boqiylar qildik. Avval darslarda ham ko'p gapirdik. Hozir ateistlar, dahriylar, bu dindorlaring insoniyatga nima foyda keltiribdi? Amerikani qara, Marsga uchyapti. Rossiyani qara, Oyga uchyapti deydi. Xitoyni qara mana, Marsni egallayapti deydi. Insoniyat bu musulmonlaring nima qildi? Dindorlaring insoniyat bilan osmonda uchib yurgan paytda deydi. Agar shu dindorlar bo'lmaganda inson nasli inqirozga uchrab ketgan bo'lar ekan mana. Sen hozir shu dindorlarning naslidan omon qolib o'tiribsan. Bu qissani faqat musulmonlar gapirmaydi, hamma biladi bu qissani. Ya'ni faqat musulmonlar gapirgan bo'lganda ediki, sen o'zingni diningga yon bosyapsan deyilardi. Hamma millatlarda bor bu Nuh kemasi degan narsa. Mana hozir mana bu oyatlarda ham ishora qilinadi o'tamiz buni. Musulmonlar insoniyat naslini inqirozga uchrab ketishligidan Allohning izni bilan qutqarib qolgan mana. Hozir mana aytamiz-ku, kofirlar fantaziya qiladi. Yerga osmondan bir tosh kelyapti, bir balo kelyapti, yerda hayot tugayapti, keyin Amerika qutqarib qoladi insoniyat naslini. Yoki bir boshqa bir davlat chiqib qahramonlik qilib qutqarib qoladi insoniyat naslini, kelajak avlodga asrab qoladi. Yoki kosmosga uchib ketishadi kosmik kemalarda. Insoniyat naslini asrab qolishadi. Insoniyat naslini aslab qolgan birinchi mana musulmonlar. Ana o'sha Nuhning zurriyotidan qolganlarni biz tirik qoldirdik deyapman. Din insoniyatni halok qilmaydi demak, balki aksincha dinsizlik insoniyatni inqirozga uchratadi mana. Va tarakna alayhi fil akhirin. Keyin u kishining nomiga biz keyingilar, oxirgilar ichida qoldirdik. Nimani qoldirdik? Salamun ala Nuh degan so'zni qoldirdik butun olamlar ichida. Salamun ala Nuhin fil alamin. Butun olamlar ichida Nuhga keyingilarni, ya'ni
kelajak avlodlar ichida salom qoldirdik. Ya'ni har qanday millat Nuh alayhissalomni taniydi mana. Yahudiylarda bu qissa bor, nasroniylarda bu qissa bor, hattoki hozir kofirlar mana shu qissalardan ta'sirlanib filmlar ishlab chiqaryapti. Butun dunyoni suv bosadi, kim bir odam kima yasaydi, hamma uni ustidan kuladi, keyin suv toshqini bo'ladi-da u qutqarib qoladi hammani. Kofirlar buni musulmonlar ishlagan, yo'q, kofirlar shunaqa qilib film ishlayapti. Yahudlarda ham bor bu qissa, nasroniylarda ham bor. Hattoki butparastlarda mana shu qissalar bor ularni dinida ham. Demak, hamma biladi buni. Va tarakna alayhi fil akhirin degani, ya'ni oxirgi avlodlar, keyingi avlodlar ichida Nuhni nomini qoldirdik. Shunchaki nomini ham emas, tarixda qoldigini ham emas ya'ni. Balki u kishi qachon eslansa, salamun ala Nuh deb eslanadigan qilib qoldirdik. Ya'ni Nuh alayhissalom deb gapiriladi. Hamma u kishini yaxshi ko'radi, yahudi ham, nasroni ham, musulmon ham. Hech kim gapirganda u kishini salomsiz gapirmaydi, salamun ala Nuh deb gapiradi. Tarixda qoldirdik biz Nuhni deyapti mana shunaqangi. U kishini katta jasorati uchun, shuncha yillik mehnati, samarasi mana shu uchun tarixda qoldirdik u kishini deyapti. Endi bu tarixda qoldirish u kishi payg'ambarligi uchunmi? Ya'ni payg'ambar bo'lsagina inson tarixda qoladimi? Yo'q. Shuning uchun oyatning davomida aytadiki, qarang, 80-oyat va 81-oyatlarda inna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadinal mu'minin. Biz ana shunday qilib boshqa muhsininlarga ham mukofotlaveramiz deyapti. U bizni mu'min bandalarimizdan edi. Ya'ni payg'ambarligi uchun u kishini Nuhligi uchun alayhissalomni u kishini tarixda qoldirdik emas. U kishi mu'min bandalardan va muhsininlardanligi uchun u kishini tarixda qoldirdik. Demak, bu eshik ochiq. Siz agar muhsininlik sifatini hosil qila olsangiz, ya'ni Allohning haqqida ham yaxshi ado qila olsangiz, bandalarning haqqini ado qila olsangiz va Allohga bandalikda ado qila olsangiz, mu'minlardan bo'lsangiz, shunga qarab siz ham tarixda qolaverasiz. Bu ilohiy sunnat eshigi ochiq. Nuhligi uchun qolmadilar alayhissalom. Payg'ambarligi uchun ham qolmadilar. Muhsininlik uchun qoldilar, umuminlik uchun qoldilar va ibadullohdan ekanligi uchun qoldilar. Bularni hozir erishish mumkinmi? Siz va biz muhsinin bo'lishimizga eshik ochiq. Mu'minlardan bo'lishimizga eshik ochiq. Ibadullohdan bo'lishga eshik ochiq. Demak, imkoniyat bor hozir ham. Hozir ham imkoniyat bor. Inson tarixda qolib qachon keyin islansa kelajak avlodlarda alayhissalom deb islanishi yoki rahimahulloh deb islanishligiga eshik ochiq. Bu narsaning tasdig'ini ko'rdigan mana shu oyatlar tushgan paytda, mana Qur'on tushganda kimdir shu sahobalar shuni eshitardi, kimdir kofirlar eshitardi shu oyatlarni, to'g'rimi? Orada mana 1400 yildan oshiq vaqt o'tdi, qarang. Endi o'sha sahobalarni biz roziyallohu anhu eslaymizmi hammasini? Qayerda gapirilsa roziyallohu anhu deb gapiriladi. Abu Bakr roziyallohu anhu, Umar roziyallohu anhu, Usmon roziyallohu anhu, Ali roziyallohu anhu, Abu Hurayra roziyallohu anhu va hokazo. Ayollariyu erkaklarini, Oyisha roziyallohu anha va boshqa ayollar ham. Xo'p, kimdir o'ylashi mumkin, ular sahobalar edi. Mayli, sahobalarni ham qo'ying, ulardan keyingilarni qarang. Hamma sohada. Fuqaholar jihatidan qarasangiz, Abu Hanifa rahimahulloh deb gapiriladi. Imom Shofiy, Imom Malik, Imom Ahmadlar rahimahulloh. Hadis sohasida qarasangiz, Imom Buxoriy rahimahulloh, Imom Muslim rahimahulloh, Imom Abu Davud rahimahulloh. Zuhd sohasida qarasangiz, Abdulloh muborak rahimahulloh, Abdul Qodir Jiloniy rahimahulloh, Hasan Basri rahimahulloh. Tafsir sohasida, tarix sohasida qarasangiz, Ibn Kasir rahimahulloh, Imom Tabari rahimahulloh, Imom Qurtubi rahimahulloh. Lug'at sohasida qarasangiz, Sibovay rahimahulloh. Va hokazo. Xohlagan bir jabhani olib qarang, islomning ichidagi bir bo'limlarni hammasida o'sha yerda katta jonbozlik ko'rsatgan odamlarni rahimahulloh deb eslanadi. Hatto ayollar ichidan qarang. Ayollar ichidan tarixda sahobiya bo'lmaganlar ham. Masalan, Robiatul Adaviya. Arab diyorlariga boring, xohlagan arab diyoringizga bir oshxonani ismini ham o'sha nomiga qo'yib qo'ygan. Doktorxonani ismini o'sha nomiga qo'yib qo'ygan, aptikani ismini o'sha nomiga qo'yib qo'ygan. Maktab ismini o'sha nomiga qo'ygan, universitet ismini o'sha nomiga qo'yib qo'ygan. Arablarda ham shu, o'zimiz millatlarda ham hattoki hamma qiziga shu ismni qo'yadi. Robiatul Adaviya ismini shunga havas qilib Robiat deb ism qo'yadi.
Rahimahulloh, Rahimahulloh deb ismlanadi. Demek bu erkek tanlamaydi ekan, ayol tanlamaydi ekan, olim tanlamaydi ekan, obid tanlamaydi ekan. Siz muhsinin bo'ling ekan, bo'ldi ekan, bu eshik ochiq ekan. Ibadullohdan bo'ling ekan, mu'minin bo'ling ekan, bu eshik sizga ochiq. Katta bir alloma zamon bo'lib ketish ham shart emas u uchun. Mana shu hozir zikr qilingan odamlar to'g'ri, ko'plari ulamolar bo'lgan, lekin ko'plari shunday oddiy bir taqvodor odamlar ham bo'lgan. Demek ibadulloh bilan ibadullohlik bizni hosil qilish bilan mana shu xislatni, Allohning bandalik degan narsasini ado qilish bilan inson tarixda qoladi. Oyga chiqish shart emas ekan tarixda qolish uchun Nil Armstrongga o'xshagan. Yoki yer orbitasiga chiqish shart emas ekan Yuri Gagaringa o'xshab tarixda qolishi uchun. Odam Allohga bandalikni qilib tarixda qolar ekan bilan. Mana shunday bu Allohning sunnati biz doim takrorlaymiz. Qur'onda qayerda kazalik degan so'z kelsa, shuni bilingki, u bir zikr qilinayotgan shaxsgagina xos emas, bu Allohning bir sunnati bu degan narsaga ishora bo'ladi. Inna kazalik deyapti. Ana shunga o'xshash bu ertaga emas. Hozir ham xuddi shunday bo'lyapti, kelajakda ham shunday bo'ladi degan. Allohning sunnati bu. Muhsinlarni ana shunday mukofotlaymiz. Hozir ham shunday bo'lyapti. Kimdir hozir tarixga yozilyapti, ertaga kelajak avlodlarda rahimahulloh deb eslanish uchun. Hozir shu kunlarda yozilmayapti kimlar masalan. Va aksi ham xuddi shunday. Kimlardir la'nahulloh deb yozilish uchun tarixga yozilmayapti bu. Eslanish uchun. La'nahulloh deb eslanish uchun Allohning la'nati bu tog'utga, bu zolimga, bu posiqqa deb eslanish uchun tarixga yozilmayapti kimlardir. Bu ilohiy tegirmon qiyomatgacha ana shunday ishini qilaveradi. Odamzotni bug'doyini bug'doyga, somonini somonga ajrativeradi. Muhsininni muhsininga ajratib, qiyomatgacha ularga rahmat tilab duo qilinadiganlarga va posiq fojirlarni posiq pojiqqa aylantirib, ularni la'nahulloh deb gapirilayotgan holatga ajrativeradi bu tegirmon. Maqsad mana, demak, inson dindorlik bilan tarixda qoladi. Aslida inson to'g'ri tarixda qolish uchun ham amal qilmaydi inson. Mu'min odam riyokor bo'lmaydi. Mana shu biz zikr qilgan zotlar birontasi tarixda qolish uchun amal qilmagan. Allohni roziligi uchun amal qilgan. Lekin bu shunchaki dunyoda beriladigan mukofot. Ko'pchilik aytadi, mulla bo'lib go'r bo'ldingmi deydi. Dindor bo'lsa bir odam, kitob o'qisa bir odam, ilm olsa, ilm tarqatsa, dinga xizmat qilsa, go'r bo'ldingmi mulla bo'lib, dunyoda kun ko'rmay o'tib ketasan, nima kerak shu narsalar deydi. Johil odamlar ko'pincha shunaqa fikr qiladi. Mana shularga bir dars uchun aytilinyapti xolos bu. Aslida mu'min hech qachon tarixda qolish uchun ham bu ishlarni qilmaydi. Allohning roziligi uchun qiladi. Bu dunyodagi mukofot shunchaki ya'ni.